Hurmatli mijozlarimiz, bizani Lemor firmamizni frezerlarimiz keldi. Sifati juda yaxshi, original bo'lib kelgan Lemorniki. Вообще sifati a'lo, dahshat. Mana radiatorlarni, mana o'tib liniyalari bor. O'tib liniyasi qozonni ham yaxlatadi. Radiator mislik, 3 ta radiator, sifati yaxshi, kompressorlar yaxshi, soatiga 28 kilo chiqaradi. Og'irligi 70, hozir 97 kilo og'irligi apparatimiz. Barcha viloyatlarga доставка qilib beramiz, murojaat qilaverasizlar. Murojaat qilib, barcha доставка si ichida, бесплатно. Buni narxiga kelayotgan bo'lsak, 1500 dollar qilib beryapmiz. Garantiya xizmatimiz 1 yil. Hurmatli mijozlarimiz, bizani Lemor firmamizni frezerlarimiz keldi. Sifati juda yaxshi, original bo'lib kelgan Lemorniki. Вообще sifati a'lo, dahshat. Mana radiatorlarni, mana o'tib liniyalari bor. O'tib liniyasi qozonni ham yaxlatadi. Radiator mislik, 3 ta radiator, sifati yaxshi, kompressorlar yaxshi, soatiga 28 kilo chiqaradi. Og'irligi 70, hozir 97 kilo og'irligi apparat.